Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. May xavfsiz kuzat borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Mirzo Ulug'bek tumani Oltintepada joylashgan 2-2 sotuv maydonga ega bo'lgan shinamgina kompaktni qurilgan uy. 2 qavatdan iborat, 5ta xonasi bor, 3ta sanuzel, darvozaxonadan 2ta mashina sig'adiganlik joyi bor. O'rtada zelenoy zonaga ajratilgan joy. Chiroyli qilib ana gazonli ekib qo'yilgan shamshotli hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. Imoratda butunlik ko'rinishi. Bu joyga orientir Qorasuv 6 ga yaqinroq joyda, lokatsiyasi juda ham yaxshi. Maksim Gorkiy metrosiga 10 minutlik yo'l. Demak, imoratning ichiga kirib kelyapmiz, kirishimiz bilan. Hol razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Chap tarafda oshxona joylashgan. Katta vitrajli panoramali oyna romli o'rnatilgan, yorug' bo'lish uchun patologlarni ham ko'rishingiz mumkin, natijnoy patologlar tortilgan. Demak, imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning razmeri endigi 3 metr va uzunligiga 4 metrni tashkil qiladi. Bu joyda o'ng tarafda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning razmeri 5ga 4, 20 kvadratli kattagina spalniy komnata chiqqan va o'ng tarafda yuvinish xonasi. Bu uyda podvol bo'lmaganligini hisobiga sanuzel ichiga do'kondorni katol o'rnatilgan, issiq suv bilan to'pli polga ishlatiladi. Butun uy bo'ylab, butun xonalarda to'pli pol o'tkazilgan. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 3ta yotoqxona joylashgan, 2ta sanuzel, bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida va bittasi umumiy sanuzel. Demak, mana ikkinchi qavatiga ko'tarildik. İkinci qavat uchun mo'ljallangan umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. O'ng tarafda ota-onalarga mo'ljallangan yotoqxona ichida yuvinish xonasi bilan va yana 2ta yotoqxona yonma-yon joylashgan. Bu kattaroq spalniy komnatani razmeri uzunligiga va eniga 5 metrni tashkil qiladi, 25 kvadrat. Birinchi qavatda ko'rganingizdek, katta xol joylashgan, 6 ga 5 razmerli zal o'rnida foydalanishadi. Ikkinchi qavatda hozirgina ko'rsatgan 5 ga 5 razmerli xonani zal sifatida foydalansa ham bo'ladi. Bu xona bolalar uchun ajratilgan. Bu xonaning razmeri uzunligiga 4 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. 4 ga 3. Bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi mavjud. Ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonaning razmeri 5 ga 4. Demak, bu joyimizni Mirzo Ulug'bek tumani Chalkovskiyda joylashgan 2-2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi
200 kvadrat, 5 ta xonadan iborat. Yaxshi mustahkam, shinamgina qurilgan uy. 3 ta sanuzeli bor. Bu joyga qiziqadiganlar 99 856 7780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.